Chiqchi. Uxlamang, babul, assalom. Assalom, qandaysiz, babul? Boshqa kanalni ko'ring. Haddi mushuk ko'ra olasiz ekanda siz ham. O, ana. Ay, vadi. Ana. Babul gapirishni bilar ekan. Siz mana shu yerda bir nima qilib turing, men bir aylanib kelay, ha? Ikkinchi etaga chiqay bir. Soat. Sekretniy xona bor ekan. Babula, men hozir kelaman, mana shu yerda turing siz. Nima bu yer? Qani? Garajga borsam bo'lar ekan. Ko'p joylarga borsam bo'lar ekan. Mana haligi esinglardami? Security'dagi Shoker. Shoker Babulaga. Babulani yirtaman endi. Xo'p, garajga boraylik qani. Garajda nimalar bor? Assalomu alaykum, Qoratoy. Yo'qol, SMS yozmang. Brat, assalom, men Babulani hozir ichi asabchasini buzib keldim. Yaxshimisiz? Qo'rqinchli ekansiz, to'g'risi, ishoning. Brat kayf qilyapti-ku opachalarga qarab. Yomonsan, yomonsan, Qoratoy. Men o'tin yorishni bilaman. 1 2. Ana, aytdim-ku men. Cho'tki yoraman. Qo'y mana buni. Men sizlarga o'tin. Meni otdi. Nimadir otdi menga u. Aka, sen menga nima otding hozir? Nimadir urding ha, boshimga yomon tegdi. Qani ko'raylikchi nima otding. Jari chiqdi. Kulich otdi. Men un alamimni olaman bu tappadan. Sen menga narsa otdingmi? Nimada uray ha? Elektroshoker bor ekan. Mana uni qo'yib qo'yaman. Ayb qilay. Mana shu yurasanmi? Turay. Tappak. Tur. Yur ham. Kayf qilyapti. 05 dan urdi. O'lib ket, o'lib ket. Basharani qaranglar. O'lib ket, qora tappak. Voy, kayf qildim. Endi qochish kerak. Bu qo'laydi bu. Aytdim-ku mana. Men qilmadim. Qoch. Qoch. Ya, dedi, eplanmadi dedi. Rasamaxa kuchi. Parod qilding-ku. Yarmiga chiqarkan xolos. Vo! Kakani og'ziga tiqaman men tappaydi hozir. Qanisan? Tappay qani? Haram. Haram, sen mening og'zimga boshimga kulich otuvding sen, ha? Kulich otuvdim. Tap kakani ol. Aka. Aka, menga qara. Menga qara, og'zingni och, og'zingni och. Yeysan. Sen haromi menga ma. Ye, shirin. Qoch endi. Qoch, cho'tadi. Aytdim-ku. Uzr, uzr, brat, hazırlaştım. Hazırlaştım. Qoch, qoch. Maki. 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 Sen menga kulich otadigan qachondan beri? Sen qachondan beri kulich otadigan bo'lding, tappak? Ha dedim. Gapir, gapir, jog'ingni och. Menga kulich otish hali tug'ilmagan, tushundingmi? Boshimga yomon tegdi, g'urra bo'ldi boshim. Ma tappak, qoch endi. Endi qoch. Paqildoq ekan bu. Uzr, uzr, uzr. Uzr, qoch. Qoch. Uzr. So'kinma. So'kinma. Sochini ola olmaymanmi? Tur, men orqangda ma'daman men. Tur. Tur, haromi. Sochini olish kerak. Orta bo'lar ekan, sochayotgani yech. Ye soch. Oho, ekan-ku. Menga qarachi. Hammasi o'zingni qilmishingni deb. Sen qilding hamma yo'lni. Men soch olish bo'yicha chempionman. Mushuk bo'lamanmi, охрана bo'lamanmi, soching ketadi seni. Sochingni yo'q qilaman. Men ratsist emasman-u, lekin sen o'zing nimaga mushukka ключ otasan? Nimaga otasan? Nimaga otasan dedim. Otmash kerak edi. Yo'qol endi. Qoch endi. Endi tursa jahli chiqadi. Aytdim-ku, mana ключ otdi. Barak Obama qilib qo'ydi-ku buni. Bu nima? Yangi yo'l. Aka, uzr. Uzr. Ha, o'ningizni sizga. Men babulyani yoniga olib borib qo'yinglar, men yoqmayapti. O, tappak, uying yoqmayapti menga. Babulyani yoniga olib borib qo'y. Wo! Qanisan? Qanisan? O'tkin. Ma. Ma! Ma! Haromi. Ma menga sen ключ otadigan. Qochma. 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 Hech qachon ishonmagin menga, tushundingmi? Seni yeyman endi. Seni yeyman. Kelarmikin? Yo'qol. Uchishni bilmaysan ekan. O'rganasan. Ey, men babulani uyga qaytaring. Sog'indim babulani. Babulani sog'in, mana shu yerdanmi o'zi? Qani? Bu qayer? Babul! Babula! Babula! Men sizga zo'r narsa olib keldim. Assalom. Qoch endi. Qoch. Ko'r qarab turadi, yomon bo'ladi. Tepalamadi bu. Qayerga ketyapsiz? Hoppa. Ana, ana babula ketdi. Babula. Oyog'ingiz tayoq qarab yursangiz o'lasizmi? O, ata qilmadim. Ata qilmadim men. Kelma, yonimga kelma. Yonimga kelma. Kelma, kuchayib ketganman. Kelma dedim. Kelma, kuchayib ketganman dedim-ku. Sen Babula? Tishingiz tushib ketdi uzr. Sen men yonimga kelma dedim-ku. Yotishni qaranglar. Turganingizda tishingizni og'zingizga savolasa, uzr lekin. Uzr, ming bora. Nima qilmadim-ku men. Turibdi, qoch endi. Endi qoch. Yomon qiladi. Og'zingizga solaman men uni. Kakani og'zingga solaman. Ishon. Xo'p, mana shu tinib tinchimagan, tinch turolmaydigan mishiq yana sizlar bilan o'tgan safar garajga borib, Qoratepada asablarini buzib, bir sochlarini olib maza qilib keluvdik. Endi bugun kelinglar qassobxonaga boramiz. Qassobxonada nima bor ko'rib olamiz. Davay. Assalom kal. Bunisi kal-ku. SMS yozaverma, yo'qol. Hey, bu mushuk uchun bu вообще orzusidagi joy-ku. Assalom. Kal namuncha xunuk bu. Trollga o'xshaydi bu. Ha, nimalar bor? Sasib o'lyapti mana u. Yig'ishtirsang o'lasanmi, ey? Ha, yo'qol, nima? Men yig'ishtirishim kerak? Bu nima? O'g'irlaylikmi? Pullarni o'g'irlaylikmi? Bilmaydi-ku. $100. Ol. 20 joyiga qo'y. 100 yetadi, 100 yetadi. Sal insof bilan, o'g'ri bo'l, insof bilan bo'l. Qayerga bekitay, ha? Hop, hop. Uy, asosiyman-ku men. Mana bunaqa qilib men devorlarda yurar ekanman. O! Men-ku. 100 ni bekitish kerak. 100 ni bekitamiz. $100 ni haq qo'ysak bo'ladi. Bu yerdan hech kim topa olmaydi, mana shu yerga to'playmiz. 100 mana shu yerda turib tursin. O'g'ri bo'l, insof bilan bo'l, to'g'ri. Lekin bu qaramay tursa 20 ol. Bilmaydi-ku. Eshitaman, sezmaydi. Meni oddiy mushuk deb o'ylayapti bu. Meni oddiy mushuk deb o'ylayapti bu kal. Meni ya? Meni $120. Давай, qolganini ham ol. Sezmaydi bu. Sezmaydi. Kal. Troll. Kallani qara, tuxum kalla. Лысый вообще. Qaramay tursa, давай, qolganini olamiz. Aha, degan qo'shiqlardan aytib, malohat menga bermaguncha rohat. Ketdi, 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 qolganini ol. 10 da ol. Hop, 5 uchun. Sen uchun qaytib kelaman hozir. Qolganini ol. $130 bo'ldi. Yomon emas, biznes qil. Biznes qil, o'zingga ham qil, menga ham qil. Go'sht yemayman men. Men go'sht yemayman. Shunaqa mushuklardanman men, go'sht yemasdan ham yashayveraman. Balo deyapsan. Go'shtsiz yashab bo'laman. O'g'ri mushuk bu yog'i. Pullarim ko'payadi meni. Hamma pulini yo'qot. $135. Tamom. Xona vayron qilaman bu kalni men. Menga ijtimo qilmadi, lekin zato o'zbekman-u. O'zbekman-u. O'g'ri bo'l, insof bilan bo'l, to'g'ri. Lekin bu qaramay tursa 20 ol. Bilmaydi-ku. Eshitaman, sezmaydi. Meni oddiy mushuk deb o'ylayapti bu. Meni oddiy mushuk deb o'ylayapti bu kal. Meni ya? Meni $120. Давай, qolganini ham ol. Sezmaydi bu. Sezmaydi. Kal. Troll. Kallani qara, tuxum kalla. Лысый вообще. Qaramay tursa, давай, qolganini olamiz. Aha, degan qo'shiqlardan aytib, malohat menga bermaguncha rohat. Ketdi, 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 qolganini ol. 10 da ol. Hop, 5 uchun. Sen uchun qaytib kelaman hozir. Qolganini ol. $130 bo'ldi. Yomon emas, biznes qil. Biznes qil, o'zingga ham qil, menga ham qil. Go'sht yemayman men. Men go'sht yemayman. Shunaqa mushuklardanman men, go'sht yemasdan ham yashayveraman. Balo deyapsan. Go'shtsiz yashab bo'laman. O'g'ri mushuk bu yog'i. Pullarim ko'payadi meni. Hamma pulini yo'qot. $135. Tamom. Xona vayron qilaman bu kalni men. Menga ijtimo qilmadi, lekin zato o'zbekman-u. O'zbekman-u.